Hamaga assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan men Jamoliddin. Hurmatli tomoshabinlar, Toshkent viloyati Zangiota tumani Shoim ko'prikdamiz. Alxonboy degan ukamiz fermasiga keldik. Mana shu yerda sizlarga mana sog'in sigirlar, bo'g'oz sigirlar, mana bunday semitni buqalar ko'rsatib o'tamiz. Kelaversa bugun sanamiz 13 may haftaning juma kuni o'qigan juma namozining qabul bo'lsin. Sigirlarni zo'ri xudo xolasa shu yerda mana sotilyapti. Eston size eston bor, mana bunaqangi birinchi qorinni tanaqlaridan bor mana. Birinchi qoringa tug'ib beradi. Yeti boshlari zo'r mollar. U nariyoqda sog'in sigirlar bor. Hammasi sotiladi. Qaysindan boshlaring? Qanday charchamayapsizmi? Birdan. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Mana shu ukamizning mollari. Birinchi qorin yoshidan boshlaydi. Mana shundan boshlagan. Birinchi qoringa tug'ib beradi. Yeti boshlari. Mana uni qarang. Jonivorni tanaq chiroyli mol ekan. Rekilla ketib yuz ham, rekilla. Qanaqa zot bu? Rossiyskiy. Rossiyskiy, ha? O'n qarang, yelinda ham 10-15 kunda tug'adi, mol lekin yelinda o'shanda solib beradi-da. O'zi rossiyskiyda bu mol, toni sal nimani beryapti? Semental chachmagan ha bunga? Bilmaysiz. Xo'p, molimiz birinchi qoringa tanig'ida mana. Boylari 1.30 shunaqa chiqib qoladi, lekin sut to'kadi-da. Nechta sutga berasiz? Hech narsa deyish qiyin, ha? Bo'ldi. Mana shu molda, xullas, hurmatli do'stlar, menimcha taxminan aytaman, shu 15tacha shunaqa sut beradigan mol. Boqib tursangiz, shunaqa beradi. Rosa ro'zg'or bo'libdi. Tur shuna qarang, ha, janob. Kichkina xonadonga bir chelak yeb, bir chelak sut beradi. O'ta chiroyli mol ekan, ha, lekin. Kellalarni qarang, kelishgan, bag'bag'alari ovozi. Yuvoshligini qarang, mana. O'tta yuvosh, mashalloh. Ha, qarang. Qani? Jonivorni qarang, turishini. Ha, qarang. Hech kimga indamaydi, yosh bola ham sog'uradi. Turishi o'zi bo'shi. Yoqimtoy ekan-da. Ha, qarang. O'zi bilib, nima qilyapti bular degan reklamaga. Turishini. Ye, g'alati bo'ldi, yuvoshgina. Narx nech pul? Narxi 17 million so'm, zamonlarga ozgina kam bor. 17 million so'm ozgina kam bor mana sifatli sigirimiz. Xohlagan odam kelib sotib ketaveradi, yuvosh. Bitta ham bir ajoyib chiroyli sigir. Bozor suyadigan sigir mana hurmatli. Baman qalam osilib etlarini qarang. Yo'q, bu mol haqiqiy zo'r ekan. Soskalari ham uzun. Tishlari yormaganmi? Keni, keni ham ko'ringlar. Tishini ham ko'rsatib beraman. Haqiqiy yuvosh jonivor ekan. Tishlarini ham ko'rsatib beraman. Hali tishi endi chiqyapti. Bir kuragi ekan. Bitta kuragi endi chiqyapti. Hurmatli do'stlar. Kelajagi porloq sigir. Xudo xolasa. Ancha yil foydalanasizlar, xudo xolasa. Ancha yil. O'tta ham bir ajoyib sigir ekanda. Maqtaverasiz bu sigirni, to'xtamaysiz. Ko'z tegmasin, zo'r sigir. Xudo xolasa. Yillari to'lishib ketibdi mana shu bo'sh turibdi mana ko'rib turibsiz. 5 kunligi bor, xudo xolasa. Tagi sigirimiz Eston. Estonni mana yaqinda bir kishi Telegramdan so'radi, aka, Eston kimadimi dedi. Topolmadim gapni ochig'i, aka, xafa bo'lmaysiz, ko'rib turgan bo'lsangiz videoni. Mana shu molimiz mana Eston, siz so'ragan Estondan. O'zi ko'pchilik so'ragan Eston. Endi hali topish qiyin so'raganlarni. O'zlaring mana videoda ko'rib kelasiz. Originallardan, rejalarniki. Qanaqadan? Bu bo'g'ozmi? Jamonlariki yengga qochganda bu. Aha. Hali tekshirib strokiga yetib kelmaganligi uchun hali tekshirmadi u. Tekshirilmagan deg-a. Lekin suti bor-a hozir. Suti bor, 18-ti 20 ta hozirgi kunda suti bor. Aha. Xudo xolasa. Qotli semental buqadan qochgan. Vashshi zo'ridan beraganda, bolani ham xudo xolasa. Sog'lom, butun chiroyli sigir mana, Estonda tanig'i. Nechinchi qoringa tug'adi endi? Qochib qolganmiz. Uchinchisiga qochdi bu jamonlar aka. Aha. Bu yangi tuqqan paytda bir 20tadan oshib beramiz sutni. 30tadan oshib beradi bular. Hozir sog'ib olingan. Mana hozir soat nechchi bo'ldi? Ertalab sog'ib 11 dan o'tdi. 11 dan o'tdi, xudo xolasa. 7 da sog'ib olingan shu yili. Erta bilangi sog'indan chiqqan molni ko'ryapsizlar mana. Molni bo'yi 1.65 shunaqa chiqib qoladi. Sog'indan chiqib bo'lgan kechgacha yelinlar to'ladi mana. Bugun kechga mana bugun kechga kelib. Aha. 4 yelinlar bu. Ha, yo'ta yuvosh. Bemalol tekshirib olish. O'ta yuvosh sigir bu. Narxi nechmi aytasiz? Narxi 20 million so'm. Jamonlariki kami bor keldi. Bebola lekin, ha? Bebola. Bebola 20 million so'm. Buzoq qo'shib berdingiz, buzoq qo'shib beramiz lekin. Zotli buzoq qo'shib beraverasizmi? Ha, qo'shib beramiz. Buzoqli bor. Kelesa tanlagan buzoqligiga qarab. Bo'ldi, bo'ldi. Xudo xolasa mana Eston so'raganlarga sigirimiz Eston mana haqiqiy tozasidan. Eng zo'ridan deydi-ku, mana shunaqasidan-da. 40 tagacha ham sut beradi, xudo xolasa bular.
Yaxshisi mollar ko'p, zagonda bor, mana mollar. Ha, buqan, buqa so'raganlar bormi mana buqalarni zo'ri. Tishini buzmagan, kurak tishini buzmagan mana shu buqansi. Baylab qo'yaring. Ona bola ham bor mana, ona bola. Buqoslar bor mana, tanaqlarni. Hurmatli do'stlar, navbatdagi sigirimiz. Yomonlar aka, buni biz ikkinchi qoringa yetuv bo'g'oz. Bu galishdaymi yoki krasnoy ko'stiramiz? Galishday, ha? Galishday. Galishday, nemas sen bo'ladi. 50 mol ekan. Ikkinchi qoringa tug'adi, ha? Shunaqa? Ikkinchi qoringa yetuv bo'g'oz, xudo xolisa yelilashni boshladi. Aha. 15-20 kunda xudo xolisa tug'ib qoladi. Xudo xolasa, boqish kerak ekanda sal. Buni ikkinchi qoringa tug'adi, nechta fikr berasiz? Katta mol ekan. 25-chi tug'ilgan jamoalar aka, xudo xolisa endi ma'lum bo'ladi. 10chaga demaysiz, ha? Mol yetib chiqib demaymiz. Xohlasa endi 90 ming bo'ladi. Mol lekin katta mol. Ye bechara, hamma joyi sog'lom. Hamma joyi dedingiz. Ularni to'rtta, olti bitta. Mana shu ukamizdan mollarni kelishtirib arzon so'raydi, xudo xolasa sotilishini aytadi. Nechi pul? 25 ming so'm kami bor jamoalarga. Kami bor. 25'te bergen. Bunu mallı korvat, özüm içi diyordu. Katta mal, ha? Katta mal gel ne gel. Bunaka mallar yanında tuk edin. Biraz noy mallı bana, bir kere adına yakarak kodu bir kere. Hani? Çetten ki gene gende, ha? Germanya. Germanya mı? Germanya. Çok. Narkı 25 milyon kem var, ha? 25 milyon kem var. Tanka gigantlardan, ha? Satılar. Böyle orayın. Molda zo'ri shu bo'ladi, xudo xolasi. Kechlayman deganlar, xudo xolasi. Kechlayman deganlar, rosa baraka bola bor, ona bolalar ko'p bo'ldi. Ona bola ko'rding? Mana, mana bu ham chista galishli mollar. Sutni beryapti mana shu. Yonida buqacha bolasi? Yomonlar aytdi, yonida ikkinchi qoron bolasi. Aha. 26 yanvarda uchinchisiga urug' qo'yilgan bunga. Bunga? Ha, urug' qo'yilgan. Angus keding? Hozir nechta sut bor buni? Hozir 25ta. 25ta sut bor. Yaxshi holatiga deng, boqsa bu mana sutni beraveradi. Yangi tuqqanda 35ta sut berganmiz jamoalarga. Ha? Ko'rasiz, qoroqli bo'ldi. Aha. Qochib ketdi, hozir jo'mol. Qochib ham qolgan, i tem bo'ldi. Qonun. Qanaqa qilib tekshirib bilmadi. Ha. Mana bolasi bu qochayapti. Ona bolaga nechta sut beryapsiz? Bu ham 25 ming so'm, jamoalar kam bor. Savdolashaveradi, ha? Savdolashaveramiz. Ona bolaga. Kam bor hamma. Bo'ldi, bo'ldi. Mana molni holati. Ko'rib turganlaringiz, sifatli mol, katta mol. Bu ham ertalab sog'imdan chiqib bo'lgan sigir. Kechgacha, xudo xolasa, yana ham yillari bu to'lib ketadi. Mol lekin haqiqat zo'r edi mana. Qiziqqanlar bo'lsa, tayyor ona bola sog'in. Oluvchilar bo'lsa, 25 million kam bor, ha? 25 million kam bor. Ya gapi. Cho, bela qo'y. Ona bola degan. Ona bola, tem bo'lsa ona bola. Cho. Bolasi o'lib qolgan mana. Yangi tuqqanda. Nech kun bo'ldi tuqqaniga? Og'ustida hali. Og'ustida. Hali yelinishlar qaytmagan, yangi tug'ilgan. Qaytmagan, yangi tuqqan. Aha. Nechinchi qorin tug'di degan bu? Uchinchini tuqqanmiz. Cho. Uchinchi qorin tug'di deng, ha? Hali yelinishlar endi qaytyapti. Xudo xolasa. Bugunda 20ta 22ta sut beryapti og'izga. Mana shu holatiga. Shu holatiga. Hali og'zi aramadi. Kelgan og'zini og'zini ko'rvoradi. Narxi nech pul buni? Narxi 20 million so'm kam bor. Narxi 20 million kam bor degan. Mana haqiqiy idealni mol. Berar 25 ta 30 ta. 30 ta kerak. Hali yelishlar qaytmadi-da. Plagam katta idish ham. O'ta katta yelindor sigir. Xudo xolasa mana shu sigirimiz ser sutli mol. Deb ola sog'ing ishlayman deganlar. Ishlayman deganlar rosa baraka topadi uni oldidan. Oldan aka. Buni yengan ichganini kutib yuradi bu. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bel o'ring, cho. Kit. Boy sigir ekan, xudo xolasa. Kitish o'ta katta. O'zi ham sifat sigir, xudo xolasa. Buqamisan, buqa mana, ha? 1,5 yoshli buqamizni ko'rsatyapti sizlarga. Hali kurak tishlarini buzmagan ekan. Buqa tirik vazmiga, tirik vazmiga 700 kiloga bormasa kerak-a? 600 kilo chiqami? Shunaqa
taraf bo'lsa kerak, topilmaganda hali bu. Tarozga chiqsa ma'lum bo'ladi. Bu lekin topcha deb jamolgan aka bu. Zot olishga. Sigirga qo'shaman deganlarga haqiqiy zotga mana, xudo xolasin. Simital buqani idealadan deydi. O'ta katta bu ko'taydigan tonna o'yil, 1.5 2 tonnaga yaqin vez qiladigan tirak vazniga. Shunaqangi bir katta gigant parvoda buqa bo'ladi. Hozirgi holati yoshi 1.5 yosh. Tishi chiqmagan kurakchilari. Umuman yo'q tishi. Shu holatiga mana ko'p turganlaringdek mol tanga. Buzib yuboradigan, xudo xolasa. Bo'y vaslari ham shu aytayim 1.60 shunaqa chiqib qoladi. Tirak vazni ham boradi bu unda masalan 650 kg 700 kg chiqib qoladi. Buni narxi nech bo'l? Jamoldan aka oyog'ida so'raganligi 30 million so'm. Aha. Tarozga tortib olaman deydiganlar bo'lsa 40 ming so'mdan tarozga topib beraman. Taroziga 40 ming so'mdan qo'yib beraverasa. Bu yoqqa birinchi. Qushdan hurgan. Voy, estonni oldiga boringchi. Mana, molni ko'ryapsizlar. Haqiqat tanga parvoda deydi, gigant, gigant. Ha, zagondagi bu qunajilar nimaga, sigirlarga sahra yubormaydi. Fermer okalar bo'lsa, zotga qo'shishga ro'yxat baraka topishadi. Sigir kishini olib qoldi. Haqiqatdan ham bir idealni buqa ekan, hurmatli do'stlar. 1.5 yosh narsani ko'ryapsiz-ku. Ha, baka biring. Na. Oyoq qo'li hamma joyida bo'lsin. Ha, buqa vashi zo'r ekan. Haqiqiy toza qonli. И бўтда бир ажойиб. Чиқиб қолатда бирда бир мунақа зўрдан ҳам. Буқолар кўп, лекин мунақанинг тиниги камда. Бу жамонларга зотга қўйилибди-ку. Аҳа. Ялишдан сигирга қўйилганлардан оригинал сметал бузори туғилибди. Йўқ-а? Ҳа. 40 000 сомдан тарозига қўйиб беришади. Агар нақ пулга бўлса 30 000 сом нақ сўралади. Ками бор, фудосини қилиб оласизлар, худо холасин. Hurmat do'stlar, hozir bu yoqda, bu yoqda. Baylab qo'yaymiz-ku. Sigirlar ko'p, voy, bitta ko'rsataman sizlarga. Bebola sog'in sigirlar bor. Cho! Kelayman, jamonlarga bitta tishini ko'ringlar. Tishini ko'rsatibsizmi? Tishini ko'rsat. Bo'ldi, akbar. Tishini ko'rsatib qo'ying. Haqiqatdan ham tish chiqmagan ekan-da bu. Zor ekan xudo xolasa. Buqamisan buqami? Hali dalshi yana boqaverasiz. Indamasan. Ancha boqilmadi. Ha, bu zotini ovolib turib, keyin xudo xolasa. Mana tishini ko'rib qo'yinglar. Tishini ko'rsatdi. Botir bo'lsa, tishini ko'rsatdi. Tishlari hali endi chiqmagan ham ekan. Bo'ldi, bo'ldi. Tish chiqmagan ekan. Mana og'izlari baqir. Mana. Haqiqiy tanka buqalar. Sog'in deb ola. Bu yerda jamoldan aka. Aha. 6 oylik, 7 oylik bo'g'oz sigirlar bordi, 15 ta, 20 tadan shu kunda sut berib turgan sigirlar bor. Ana shu holatigami? Ana shu holatiga. Yangi tuqqaroqlari ham bor. Kelsa tanlaganligiga qarab hammasini ko'rsatib turamiz. Nech puldan qilib berasiz bular, masalan? Endi tanlagan molligiga qarab 15 million so'mdan 21 million so'mgacha mol bor bu yerda jamoldan aka. 15 million so'mdan 21 million so'mgacha. Sigirlar shunaqa narxda. Savdasini qolaveradi-ku. Savdasini qolaverishadi, hammasini tanlagan molligiga qarab narxnosi kelib chiqaveradi. Hurmatli do'stlar, kelaveringlar. Hammaga omad tilaymiz. Kelganda yeb ichsa sog'ligi, bo'g'oz hamma yon tekshirib olishni tavsiya qilaman. Ishlaring yomad, kelaverasizlar. Mana Ayshirski degan zotlardan bor mana. Mana mana shu 7 oylik bo'g'oz. Ayshirski? Ayshirski 7 oylik bo'g'oz. Ana kuni hisoblaganimizda 20 tadan o'sha sut chiqyapti. Bir kunlik chiqarish kerak, ha. O'shanda ham sut beryapti. O'shanda ham sut beryapti. Bo'ldi. Yur qizing. Ha, ichkariga tushar. Mana, mollarni ko'rib qo'yinglar, hurmatli do'stlar, yurganda. Mashq mollar ekan, ha. Shu. Ayshirski ham dahshat ekan lekin. Tanga bo'yo. Bo'g'oz. 20 taga yaqin suti bor, ha? 20 taga yaqin suti bor, ustidan chiqarish kerak bo'ladi. Bo'ldi, bo'ldi. Mollaringizga gap yo'q, ko'z tegmasin. Tanka mollar. Hammaga omad tilaymiz, kelaverasizlar.
qilib beramiz. Bo'ldi, bo'ldi. Dastlab kelgan kelishilgan qoldi.